Oxirigacha ko'ringlar, sizlarga manfaatli bo'lishi mumkin. Ehtiyot. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rishinglar mumkin. Archa qurt komandasi, Archa qurt jamoasi yangilik qilishgan. Nima yangilik? Shunaqangi assorti boks qilib qo'yishgan, ya'ni suvlari bilan. Bunaqasi, xudo xohlasa, adashmasam, bu bunaqasi birinchisi, xudo xohlasa, bunaqa ko'rinishdagisi, bunaqasi bitta birinchisi. Bunaqangi premium klassdagi, hop, so'radiganlar bilan, xudo xohlasa, mabodo kerak bo'lsa, yetkazib beramiz. Dastlabki xizmatlari bor. Namangan bo'ylab, Namangan shahar bo'ylab dastlabki xizmatlari bepul, xudo xohlasa, yetkazib beramiz o'zimiz. Kerak bo'lsa, bemalol buyurtma qilishinglar mumkin. Narx navolar o'ta, xudo xohlasa, qulay, нереальный arzon chiqadi, xudo xohlasa. Bemalol buyurtma berishinglar mumkin. Eng sizlarga bitta plyus tarafi, mabodo achchig'i yoqtirmasani, achchig'i bo'ladi, sirli yoqtirmasani, sirli, sirlini solmaymiz. Sizlar xohlagan qurutlardan, xudo xohlasa, assorti boks tayyorlab beramiz. Misol uchun, bizga hop, Toshkentda mana qurti borda, peravalli qurti, eshon qurt. Eshon qurtdan ko'proq yoki sirli qurtdan ko'proq qilib bersangiz, hammasini, xudo xohlasa, sizlar o'ylagan holatda tayyorlab beramiz. Bemalol Namangan shahar bo'ylab dastlabki xizmatlarimiz bor. Archa qurt profillariga yozishinglar mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.